Bismillahirrahmanirrahim. Bunun ne miydi? Enfun idi, doğru mu? El enfu nazifun. Burun tazedir. El kalıp bu yerge anı koyamız, bu yerge sukun. El enfu nazifun. Nazi diye zeni, zani isini çözemiz. Nazifun. Burun tazedir. Hap el vajhu nazifun mu? Nazifatun mu? Şunu bilip olamız. Ana endi avvalgi derste qanday pişiq puxta o'rgangan bo'lsak, bu yerda oson bo'ladi. Agar qiynalayotgan bo'lsak, yana qaytarib darslikni ko'ramiz. Al-vajhu yuz. Nazifun. Al-vajhu yuz. Bu yerda muzakkar edi. Shuning uchun nazifun ishlatamiz. Yuz tozadir. Al-aynu ko'z. Ko'z muannasmi, muzakkarmi? Muannas. Insonning juft a'zolar muannas, eslab qolamiz. Al-aynu ko'z nazifatun qilib buni olib kelib qo'yamiz. Yo buni tanla, yo buni tanlab bu yerga qo'ygin deyaptilar. Ar-ra'su bosh nazifun. Tozadir. Al-uzunu al. Bu yerga hammasiga a olib kelamiz. Ar-ro'su rega o'tib ketamiz. Al lega o'tamiz. Al uzun quloq nazifatun. Nazifatun qilib mana bu nazifatun yozamiz bu yerga. Al lijlu oyoq nazifatun tozadir. Al yadu qo'l nazifatun buni yozamiz. Muannasa qo'l tozadir. Al famu og'iz nazifun buni olib kelib yozib qo'yamiz va yoniga tarjimasini ham yozamiz. Xo'p, javobi bor ekan. Qani to'g'ri topamizmi, yo'q bilamiz. Al ajvibatu al deb o'qiymiz. Javoblar. Al anfu nazifun. Al qilib o'qiymiz. Al anfu nazifun. Burun tozadir. Al vajhu nazifun. Yuz tozadir. Al aynu nazifatun. Ko'z tozadir. Al ra'su. Al ra' qotib qolamiz shu yerda. Al ra'su qilib o'tamiz. Al ra'su emas yoki al ra'su emas. Al ra'su. Al ra'su qilib to'xtab, al ra'su qilib o'tamiz. Nazifun bosh tozadir. Al uzunu nazifatun quloq tozadir. 4 3 5. Al rijlu nazifatun oyoq tozadir. Al yadu nazifatun qo'l tozadir. Al famu nazifun burun tozadir. Yo'q, al famu og'iz. Og'iz tozadir bo'ladi. Anfu buruni, al anfu burun. Xo'p. Bu yerda qani haza ra'sun bu bosh. To'g'rimi yo'qmi? Hazihi ra'sun bu xato. Ha? Ra'sun haza mana bunisi to'g'ri. Xo'p, haza aynun, hazihi aynun. To'g'risini bo'yab qo'yamiz yashilda. Xo'p, haza aynun bu ko'z, hazihi aynun. Bunisi to'g'ri, bu yerda bunisi to'g'ri. Hazihi yadun, haza yadun. Qaysi bir to'g'ri? O'zinglar topinglarchi. Bunisi to'g'ri. Yadun bu muannasa. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan.